Kelib ketdi necha dunyolar. Kuldi hayot, yig'ladi o'lim. Sen deb qurbon bo'ldi bobolar. Ular ketdi, sen qolding tilim. Ona tilim, sen borsan shaksiz. Bulbul kuyin so'zga solaman. Sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Men o'zbek tilini juda yoqtiraman. O'zbek tili juda chiroyli va boy til ekan. Kecha kelgudek bog'lisan. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdim-u chekdim yo'liga intizor. Keldi jon og'zimga-yu uni shu oqibat. Я родилась в Узбекистане и здесь узнала, что язык – это душа народа. Men bo'ysunyarim, sebebi o'zbek tili do'stlik va mehr dilidir. Biz bir elimiz, bir vatanimiz bor. O'zbek tili, berdin ortak olg'aymiz. Qazaq bilan o'zbek, ag'ayindi el, tilimiz boshqa bo'lsa-da, yuragimiz bir. 저는 한국 사람이지만 우즈베크를 사랑합니다. 왜냐하면 그 언어에게 사랑, 우정, 그리고 미소가 있기 때문이다. Language is a bridge of friendship that connects hearts. La langue n'est que le moyen de communication. Elle signifie le symbole de la culture, de la tradition, de l'histoire du peuple. Забон пули дӯстист, ки қалбҳароро ба ҳам мепайвандад. Ben Özbekistan'da doğdum ve burada anladım ki dil bir milletin ruhudur. J'adore la langue ouzbèque. C'est une magnifique et riche langue. Men o'zbekman. Ona tilim, ona allasiday shirin. Tilim orqali xalqimning yuragi bilan so'zlashaman. Turli tilda so'zlasak-da,